Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tavobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda bemorni ziyorati borasida ikkinchi darsimizni olib bordik. Bugun navbatdagi darsimiz o'sha mavzuning davomi o'laroq suhbat olib boramiz inshaalloh. Qachonki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bemorni ziyorat qilganlarida yoki bemorni u zotning oldilariga olib kelishganida u zot bobarakot shunday der edilar, shunaqa odatlari bor edi. Ey Alloh, ushbu dardni olgin. Butun insonlarning Robbisi shifo bergin menga, zero sen shifo beruvchisan, sen shifosan. Va sendan o'zgada shifo yo'q. Sen yana davo yo'q. Dori-darmon yo'q. Sen tomonidan berilgan narsa bu dori o'zidan keyin biror bir dardni qoldirmas. Mana shu iboralarni aytganlar deyiladi. Ya'ni bu yerda mana ko'rganimizdek Allohdan shifo so'rash, dardni o'zi darddan xalos qilishni so'rash. Mana shundan so'ng bemor bo'lgan kishi o'zi Fatiha surasini o'qishi lozim. Undan so'ng ovoz chiqarib 112-chi surani, birinchi surani va so'nggi ikki surani, ya'ni Falaq va Nos suralarini o'qishi lozim. Shundan so'ng u kaftiga kif-kif qilib butun yuzi va tanasiga surishi lozim. Ushbu narsa Rasululloh sunnatlari bobi As-Sahih kitobida, demak Rasulullohning sunnatlari deb nomlangan bobida keltirilgan deydi. As-Sahih bilamiz, Sahihul Buxoriy nazarda tutilgan bo'lsa kerak bu yerda albatta, inshaalloh, Alloh alam. Boshqa Sahih nomli kitobni hali bilmadik, balki bordir ham. Lekin bu yerda Imom Buxoriyning kitoblari nazarda tutilayotgan bo'lsa kerak. Bemor inson shuningdek duo qilishi kerakki, o'zining bo'lgan, o'zidagi mavjud bo'lgan ehtiyojlari yuzasidan unga ko'ra la ilaha illalloh, ya'ni Allohdan o'zga iloh yo'q, u buyuk, u rahim zot, Allohdan o'zga yo'qki iloh, u arshning robbisi, butun osmon va yerning robbisi, rahm shafqatli bo'lgan rob deb duo qilish kerak. Shunday ham bemor agar aytsaki, ey voh, bunchalar dardim og'ir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odatda aytardilarki, ey mening boshim, voy mening boshim derdilar. Ya'ni bu yerda shunday deyish joiz deyilmoqda. Inson o'zining dardini, ya'ni ba'zida mana aytamiz-ku, inson dardini ey voh deb voy voh voh qilib aytishi noshukrlik bo'ladi degan gapga qarshi o'laroq aytilyaptiki, inson banda biror bir joyi og'risa, o'sha joyini aytib og'riyotganidan bir shikoyat qilishi mumkin deyilmoqda. Bu noshukurlik bo'lmaydi. Zero Rasululloh alayhissalom mening boshim, voy mening boshim degan ekanlar bosh og'riganida. Faqat bu yerda bir sharti bor. Mana davomida o'qiymiz. Bemor kishi qo'rqmasligi kerak. U bir narsadan noroziligini bildirmasligi kerak va aytish kerakki,
Allah'ını men madh etaman. Allah büyük. Allah'a hamdlar bo'lsin. Allah'a şükürler bo'lsin. Mana şu yukarıdaki şikoyatını aytishdan oldin mana şu iboralarini aytsa u shikoyatga aylanmas ekan. Demek bir kişi bir derdini aytishidan oldin Allah'a hamdlar, Allah'a maqtovlarni aytsa u o'sha maqtov hamdlardan so'ng aytadigan shikoyati shikoyat bo'lmay qolar ekan. Ya'ni inson Allah'a noshukurlik qilgan bo'lmaydi. Zero u shikoyatini aytishdan oldin Allah'a yuzlanmoqda, Allah'tan so'ramoqda. Shuning uchun bunday deyish joiz deb keltirilmoqda. Bir dard bo'layotgan a'zosini demek aytib turib dardidan o'sha a'zosini aytsa. Mana Rasululloh alayhisalom mening boshim, voy mening boshim deganlaridek. Bu demek normal holat deyilmoqda. Yana shunday bo'lishi bilan birga normal holatki bemorning yaqinlari demek shifokorga, tabibga murojaat qilishsa, agar o'zlari eplonmasa, demek bemor haqida uning salomatligi haqida shikoyat qilishi joiz deyilmoqda. Ba'zilar aytishi mumkin, bu ham noshukrlik bo'ladi degan bo'lishi mumkinki, bu narsa bu yerda keltirilmoqdaki inson demek tabibga shikoyat qilishi mumkin. Har gal Ali radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonlarida bo'lar ekan. Uning bemorlik holatida undan yonidan qaytar ekan odamlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'rashardi. Va Ali Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqida so'rashardi. Ali radhiyallohu anhu shunday javob berar edi. U zot yaxshi o'tkazdi tunni. U kishi ancha yaxshi, Alloh kamdir bo'lsin, derdilar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqida hol ahvol u zot haqida so'rashganda Ali radhiyallohu anhu u zotning tunni yaxshi o'tkazganligi, Allohga hamdlar aytish bilan javob berardilar. Yaxshi bo'lmaydiki, qachonki inson uzoq muddat bemor bo'lib o'limni istab qolsa, o'ziga o'limni tilasa. Biroq agar u iymonidan demek qo'rqsa, u uchun joiz deyilmoqda. Iymonidan qo'rqsa, ya'niki shu dard talvasasida noshukurlik qilib Allohga shikoyat qilib qo'ysa yoki bir nojoiz gaplarni sabrsizlik bilan gapirib qo'ysa, iymondan ayrilib qolishdan qo'rqsa, mana shu holatda o'ziga o'limni so'rashi mumkin. Ya'ni Allohdan bir yengillik so'rash bu yerda. Allohdan bir xayrli o'lim bo'lsa, yengil bir holatda, chiroyli holatda yakun topishini so'rash. Agar Alloh taqdirida shifo topishini yozgan bo'lsa, Allohdan shifo so'rash. Bo'lmasam jonini demak olib o'ziga ro'baro kelishini so'rashi joiz ekan. İmandan qo'rqsa, iymonidan qo'rqsa. Demek iymoni zaiflashib qolishidan kufr bir gaplarni gapirib qo'yishdan qo'rqsa. Oysha radhiyallohu anha aytadilar, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni unga o'lim yaqinlashib turgan holatida ko'rdim. Ya'ni ajal yaqinlashgan holatda ko'rdim. U zotning yonlarida bir idishda suv bor edi. U zot qo'llarini shu suvga tushirdilar, ya'ni suvga botirib yuzlarini namladilar, surtdilar. Shundan so'ng shunday dedilar: "Ey Alloh, o'lim va o'limdan oldingi mana shu fitnadan eson-omon o'tishimga yordam bergin." dedilar. Oysha onamiz yana shuningdek qo'shimcha qildilarki,
u zot shunday yana aytdilar: "Ey Alloh, meni mag'firat et va menga o'zingning rahmatingni yuborgin. O'zing meni yuqori bir holatda, bir jamiyatda bir yuqori bir holatda meni qabul qilgin." Ya'ni yuksak chiroyli tarzda meni qabul qilgan, ya'ni jonimni olgin degan ma'no bo'lish kerak. Ushbu hadis ham e'tiborli tan olingan hadislardan deyilgan. Shayx Muhiddin o'zlarining Kitob al-Ashar kitoblarida shunday dedi: "Har kimki bilsa umridan oz qolganini, ya'ni umri tugashiga yaqinlashganini bilsa, sezsa, o'zini ko'proq vaqtini Qur'oni Karimni o'qishga va Allohning zikriga sarflasin" dedi. "U aslo qo'rqmasin, qo'rquvda bo'lmasin, yomon kayfiyatda bo'lmasin, ko'p gapiradigan ezma bo'lmasin, bir yomon so'zlarni gapiradigan yoki bir narsalar haqida tortishadigan bo'lmasin." Demak, uning iymoniga aloqador bo'lmagan bir narsalarga aralashmasin. Unda inson shuni anglasinki, bu uning hayotining so'nggi soatlari. U o'sha soatni, o'sha so'nggi daqiqalarini eng yaxshi holatda o'tkazishga harakat qilsin. O'zining va'dalari bo'lsa, va'dalarini amalga oshirishga harakat qilsin. Unga berilgan har bir narsani joyiga qaytarishga urinsin. Barcha qarzlarini egalariga qaytarsin. Unga shunday tavsiya beriladiki, u barcha qo'ni qarindoshlarini, farzandlarini, xizmatchilarini, qo'shnilarini, do'sti birodarlarini kechirsin. Va u bilan kimki biror ish qilgan bo'lsa, ham kasb bo'lsin, bir faoliyat olib borgan bo'lsin, barchalarini af etsin, kechirsin. Xafagarchilik o'tgan bo'lsa, kechsin. U buyuk Allohga doim shukrona holatida, unga minnatdor bo'lgan holatda, faqat uning o'zigagina suyangan holatda va o'zidan umid qilgan holda, uning rahmatidan umidvor bo'lgan holatda uni af etishini, kechirishini, Allohdan bir tavba tazarru qilishni o'ziga lozim tutsin. Shundagina balki Alloh uni jazolardan himoya qilar. U shunga loyiq bo'lgan jazolardan Alloh taolo uni mag'firat aylar. Uning ibodatlari, unga lozim bo'lgan ibodatlarni, demak, ya'ni to'g'ri qabul qilinar. Ibodatlari qabul qilinar inshaalloh. Shunday qilib, bemor kishi Allohdan, demak, so'ramog'i lozim u o'zini afv etishini. Shuningdek, u atrofdagilarni so'rashi lozimki, unga bir she'rlar o'qib berishini. U she'rlarki uni unga umid baxshida qilsa. Shunday bir rivoyatlar bo'lsin. Shunday bir demak, she'riyatga o'xshagan bir shunday iboralar bo'lsinki, unga ishonchni yana oshirsin. Avliyolar haqida katta-katta mana karomat ko'rsatadigan avliyolar haqida bir rivoyatlar bo'lsin. Ya'ni bemor kishi o'ziga bundan tasalli olsin. U bolalari bilan aloqador bo'lgan barcha ishlarni o'z joyiga qo'ysin.
Yani bir de şu miras meselelerdir belki, hak hukuklar meselesidir. Şularını demek işlerini, barçasını tınçıtsın, cayge koysun. Bu türlü dualarını yadıda saklasın ve her kende halette muhimmemez bulgen derslerden uzağa bulsun. Zarur bulgen dualarını okup yürsün. Aynıysa o bu işte adaşmasın, çalgımasın. Çünkü özünün sonki demleri de, hayatının sonki demleri de Allah'ını unutuştan da yaman narsa yok. Allah'a birleydigen narsalar, yani Allah'ın zikrini yok atıştan da ağırlık narsa yok. Bunda insan, umman insan ölüm çağıda onu adaşlıkke abar etken insanlarga itibar birmesliği lazım onların sözleriye. Yani şimdi vaxtta insanlar onu çalgıtışka hareket kıladı. Onu bir adaşlarga, aynısı itikadi adaşlar bu cüde haflidir. Ölüm talvasası halatı da bir küfürge layık bo'lgan narsalarni qilib qo'yish yoki gapirib qo'yish. Shuning uchun uni adashtiruvchi odamlarning so'zlariga mana bilamiz, birdan misol keltirish mumkin. O'limidan oldin bir kishiga palonchiga qora tovuq olib kelib so'yishing kerak ekan desa, shunaqa irimi bor ekan desa, bir shaytoniy ishlarni, bir shirk ishlarni qilib qo'ymaslik kerak, adashmaslik kerak. Bunday ishlar shunday odamning yo'lida uchrab qolishi mumkin. Mana shunda sobit qadam bo'lish kerak, Allohning to'g'ri yo'lida bo'lish kerak deyilmoqda. Aqlli ish bo'ladiki, o'lim arafasida o'layotgan inson o'zining yaqinlarini unga nisbatan sal mehribonroq bo'lishini so'rashi. Demak, uning kasallik chog'ida sabr bilan uning dardini demek o'tkazish. Yani o'zini yaqinlariga shunday desa, ular ham sal muloyimroq bo'lsa, ya'ni qattiqlik qilmasa, qo'pol bo'lmasa, o'sha o'layotgan inson bir yomon gaplarni gapirib qo'ymasa, ya'ni aqlli ish bo'ladiki, shunday o'lim arafasidagi inson o'zini yaqinlariga ham shu holatini tushunishini aytib qo'ysa, bu bundan bir yomon narsa yo'q, balki bu to'g'ri ishdir deyilmoqda. U har bir demak barcha kuchini yig'ib olish kerak. Mana shu o'zidan o'ziga mas'ul bo'lgan ishlarni ayniqsa aytdik, mana o'zidan qoladigan taqsimotlarni, to'g'ri vasiyatlarni amalga oshirsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganidek, mana shu narsalarni ado etsa. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, o'lgan kishilar o'zining yaqinlarining yig'isi, dod faryodi darajasida azoblanadi. Ya'ni bu yerda aytilyaptiki, mana yaqinlariga aytib qo'yish kerakki, meni vafotimdan keyin dod faryod qilib yuzlaringda yulmanglar, ya'ni haddinglar haddan oshmanglar demoqchilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shundan ogohlantirganlarki, shu yaqinlari qanchalik yig'isig'i qilishi darajasida vafot etgan kishi mayit azoblanadi. Shuning uchun bemor kishi shunday deyish kerak: "Ey mening aziz birodarlarim, do'stlarim, menga jazo, azob beradigan narsalarni bilan shug'ullanmangizlar." Ya'ni meni vafotimdan keyin menga azor beradigan, azob beradigan darajadagi yig'isig'ini qilmangizlar degan ma'noda. Va ular o'z navbatida ushbu iltimosni bajarmoqlari darkor yaqinlari. Shuningdek, u ovozlarini baland qilmasliklari, Qur'on o'qiyotganda ham baland ovozda demak o'qimasliklari boshqa mana shu mayitning bir
o'tkaziladigan marosimlarini baland ovozda qilmaslik. Yana bu yerda o'sha boshqalarga ham azor berib qo'ymaslik. Mana shu narsalarni ham aytib qo'yish kerak ekan. Shu yerda ushbu demak darsimizni yakunlasak bo'ladi. Darsimiz davom etadi inshaalloh. Yana bitta dars bilan ushbu mavzuni yakunlaymiz inshaalloh. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.